Dedingmi? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Aka, kauchuk qilasizlar? Ha. Bugungi qo'yib yuborishni iloji bormi? Qayerga? Parijga. Nechta? Ikkita. Bor. O'zi uchta ketadi, suv chiqib ketib qoladi deyishyapti. Ha, ikkita qo'yingda unda chiqib ketib qolsa. Agar suv eplaymiz desanglar, uchta olib kelaverasiz. Yo'q. Eplay olmaymiz. Ochig'ini aytib ber, loy bo'lib ketgandan keyin qo'ya olmaymizda. Ha, shu ikkitani shu yerga o'yla qilib ko'm berasizlar. Necha pul bo'lyapti? 350 ming so'mdan. Ha, qo'yib berish xolos, ya ikkida. Aha. Qoppog'i ham kerakmi? Yo'q, qoppog'i kerak emas. Men boshqa uстановка qildiraman tepasiga. Nimaga qo'ydiryapsiz o'zi uni? Tualetga. Ha, tualetni qoppog'lar bor, anaqa qilib yurasizmi qiynalib? Yo'q, hali zamonaviy qildirmoqchiman. Zamonaviy? Ha. Hali suvli qilib ketadigan qilib qildiraman.